Ertalabdan beri hech narsa ketgan emas. Hech kim olmayapti. Sen kiyimsalar kiyim sotishni bilmaysizlar. Joni, dadang uyga yo'qmi? Keyin boraman demasa. Sevaman-ku seni. Aka bir minut. Короче, noyobidan bu. Mana bo'sh kiyimni kiyasiz, absolutni ko'rinmay qolasiz. Sen meni xarib ko'ryapsanmi? Gap isboti bilan ishonmasangiz kiyib ko'ring. Yadana, qani kishi? Qani? Yo'q, qani kishi? Qimmat shapka kiyib qo'shib ketmasinlar. Qo'rqma, u odam mujik odam, unaqa odamlar qochmaydi. Shek qaydansiz-ku? Ko'rinmadimmi? Rostdan ko'rinmading. Necha pul turadi bu? $100. Aniq ko'rinmadimi? Aniq ko'rinmading. Aniq ko'rinmadi. Ma. Svidaniyaga boraman endi. Ko'rdingmi sotishdi lavak? Mana bundoq sotadi. Lola. Senga lolo kerakmi? Ko'rinyapmanmi? Nega qarang, ha? Mana shu bachani ko'rdingizmi shu Mayda bachchami? Ko'rdim. Qani? Ha chaqirib ketdi o'zi. Buni qayerdan oldingiz? Mayda bachcha berdi. Nimaga? Bitta narsa sotdim unga. Hayır o çıkıp u. Oh, $2 bo'lmaqulik, ha? Ha? Yur qani. Yanga, ana kimshakchaga siz pul berdingizmi? Ha, o kelib marjon sotib ketdi. Men marjon olaman. Marjon nimalar deysiz-mi? Yo'q, buni jemaydi. Bu qadimda mo'malardan qolgan. Hozir endi hech kimga kerak emas. Men bundan qadimgi taqinchoqlar yasayman. Yo'q, 100 grammini $150 sotib olaman. U bola menga bir sandiq sotib ketdi. Aytgancha, meni izlab yurish shart emas. Telefon nomerim bor. Hamma viloyatdan o'zim borib olaman. Siz nima bezovta bo'lyapsiz? Bir sandiq $20,000 sotdi. Sizga nima? Ha men uni $100 sotdim. Avvela shunchalik ham lavak bo'lasanmi? Gap yoshga emas, gap boshga. Endi